Ikkala bu polvonni ham berdik Toshkent shahriga. Ikkala bu polvonimizni ham berdik Namangan shahriga. Mana va chempioningiz sog'lom chiqarib. Ikkala bu polvonni ham berdik Andijonga. Qadrdonga og'a, mana toychog'ingiz. Xudo xohlasa. Aka ukalar, bu nima deyapti? Cho'ja tomosha qilib ham bir maza qilinglar. O'sha badanchilarimdan aka ukalar, omma yoshi yosh, 10 aprel. Xudo xohlasa bu ham 4 kilo 800 bo'ladi. Formasini ham qaranglar jo'jani. Voy joningdan, красавчик. Mana jo'jalar aka ukalar. Voy joningdan, красавчик. Hali tikka turganga birovlar hali. Voy joning sog' bo'lsin, мужик. Tomosha qilib maza qilinglar aka ukalar. Rosa yoshiga to'lib o'tdi aka ukalar, haqiqiy nokautchi. Mana jonim. Xudo xohlasa bu cho'ja qilib o'ynasak o'ynaydigan narsada. Plankasi beraman aka ukalar. Voy jonivor. Tomosha qilib ham maza qilinglar. To'nini, aka ukalar formasini. Bu hali прямой Koreyani o'g'li aka ukalar, tomosha qilinglar. Aka ukalar, jonivor. Biriga bir bo'lib quyma chiqqan. 12 qo'y jonivor. Mana jonivor aka ukalar. Mana pilotga o'sha прямой Koreyani o'g'li. Tomosha qilinglar aka ukalar, zo'rda. Voy joning sog' bo'lsin, красавчик. Mana aka ukalar polvon formasi. Aka ukalar, hali ko'r badanchim, bitta tomosha qilib qo'yinglar cho'jani aka ukalar. Xudo xohlasa ko'zi sal 30% ko'ryapti narigi somi. Hozir men ko'rib ham beraman mana. Jonivor formasini tomosha qilinglar. Bu 5 kilo, 5 kilo 200 bo'lib o'ynaydi. Mana jo'ja. Haqiqiy musaffo jo'jada aka ukalar, bu jo'jani qarang, formasini ham qochirib qo'yadi, ey jonivor. Turib ham aka ukalar, mana jo'ja. Hozir men sizlarga nari ko'zini ham ko'rsatib beraman. Mana aka ukalar. 30% ko'ryapti lekin mana. Mana aka ukalar jo'ja. Yerga tashlab ham ko'rsatib beray. Jo'jani qarang. Ay joningizdan, jo'jag'ingizdan. Mana aka ukalar, bu girrakash jo'jam. Bu ham aprelda bola jo'jasi, pixtonni yo'q. Bunday juvari deb pixi bo'lsa ham qaytarib olinaveradi. Mana aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Bu 4 kilo 800 bo'lib o'ynaydi. Ikki yonda o'rab yotadi-da bu. Mana jonivor. Haqiqiy bola cho'ja. Men olib ham tashlab beraman. Jo'jani bitta kalligini ham tomosha qilib qo'yinglar-da. Uni qaranglar kallaydi. Eshik toshi o'sha girrakashlarda mana. Tonni yo'q aka ukalar. Voy joningizdan. Ular hammasi o'zi shunaqa raketa chiqdi. Mana jo'ja. Voy jonim. Aka ukalar, jo'jani tomosha qilib ham maza qilinglar. Aprel 15-sida chiqqan aka ukalar. Xudo xohlasa 5 kiloda bo'ladi. Hali oq dumlarda uchadi. Mana jonivor. O'ta kampar, o'ta toza chiqib yuborgan jonivor. Tomosha qilib ham maza qildim bu jo'jani aka ukalar. Красавчик. Mana jo'ja aka ukalar. Jo'ja jo'ja deyishadi. Mana aka ukalar, jo'jani tomosha qilib ham maza qilinglar. 4,5 kiloda aka ukalar. Haqiqiy ikki yonda o'raydi aka ukalar. Voy joning sog' bo'lsin. Tana aralash yomon ishlatadi bu красавчик. Tomosha qilib maza qildim, mardni bola cho'ja. Aka ukalar, bu Hasan Husanlar bu birinchisi. Bekorchi qilib tashalgan cho'jalar. Hozirgi holatda aka ukalar. Bu cho'jalarni qaranglar aka ukalar. Mana kalli. Xudo xohlasa bular 4 kilo 700 bo'lib o'ynaydi. 4 kilo 600, 4 kilo 700 bo'lib. Mana jo'ja.